Juda ham ko'plab mijozlarimiz model tanlashga juda ham qiynalyapman, iltimos, o'zingiz nima yaxshi sotilayotgan modellarni tavsiya qiling deydi. Azizlar, bizni sotilayotgan modellarimiz mana ko'rsanglar bo'ladi. iPhone modellari sotuvda mana bor, bular ham Samsung A17 ham, 5Glar ham kelgan, juda ham ko'plab sotilyapti, yangi упаковка da bo'ladi. Infinix so'raganlarga mana Smart 20 modellarimiz ham sotuvda bor, azizlar. Buyurtma beringlar, sizlarga 1 yil kafolatlar bilan qilib beramiz. Hamda bugungi kunda Tecno Slim modellari ham sotuvda bor. 256 16 оперативка deb yozilgan. Hammasi sotuvda. Samsung modellar A36 lar tugadim deganlarga yo'q, hali bor. A56 lar ham hammasi sotuvda. Azizlar, buyurtma beringlar. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. iPad modellari so'raganga bugungi kunda eng ko'p sotilayotgan modellarimiz iPad A16 modeli juda ham zo'r, ishlatishga yaxshi sotilyapti. Hamda Samsung modellarimizdan eng full versiyalari bizda hozir bugungi kunimizning chempioni S11 Ultra bo'ladi. Bu modellarimizda mana ruchkali hamda xotiralari 12 ga 512 bo'ladi. Juda ham kuchli planshet so'raganlarga shu modellarni qilib beramiz. Buyurtma bersanglar bo'ladi. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Kommentda narxlarni yozib ketamiz.